Assalomu alaykum, hurmatli vatandoshlar. Men Surxondaryo viloyati Sho'rchi tumani Yoshxarit mahallasida yashayman. Xo'ja Nazarov va Firuza Qudratovnaman. Men Sho'rchi tumanida joylashgan Yoshxarit mahallasida joylashgan 65-chi maktab direktori va ma'naviyat zovuchining xatti-harakatidan norozi bo'lib sizlarga murojaat yo'llamoqchiman. Murojaatim O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Miromonovichga, O'zbekiston Respublikasi Xalq ta'limi vazirligiga, O'zbekiston Respublikasi prokuraturasiga. Sho'rchi tuman 65-chi maktabda Eshnazarova va Nodira va Tursunova Shoira boshliq qilayotgan maktabda sentyabr oyidan beri darsga kelmagan Buxoroda, Toshkentda Eshnazarova va Nodiraning ukasi Eshnazarov Odilning bolalari o'g'li va Nematovalarga baho qo'yib yurganligining o'z isbotini topdi. Bu haqda men O'zbekiston Respublikasi prezidentiga onlayn ariza bilan murojaat qilganimda menga viloyat xalq ta'limi Husniddin Mamadiyevdan ishchi guruh kelganligini, ishchi guruh men bilan maktabga borganligini, men suhbat bayoniga qo'l qo'yganligimni, rasmga tushganimni bayon qilgan. Lekin men keyin yana viloyat hokimi Ulug'bek Qosimovga onlayn murojaat qilganimda meni murojaatim inobatga olinib, Sho'rchi tuman prokurori Xoliqov tomonidan talabnoma bilan moliya bo'limi Sho'rchi tuman iqtisodiyot bo'yicha bandlik xalq ta'limi tomonidan tekshirilganda meni ariza murojaatim o'z isbotini topdi. Masalan, 11-chi sinfda o'qiydigan Qudratov Jamshid Buxoroda yurgan bo'lsa-da, lekin bular sentyabr oyidan baho qo'yilib kelgan. Xo'jaqulova va Diyora Toshkent shahrida bo'lsa-da, lekin bular 4-sentyabrdan beri baho qo'yib kelgan. Nematovalarga ham, Nematov va Nematovalarga ham baho qo'yilib kelgan. Lekin bularda endi men ariza bilan murojaat qilganimdan keyin 24-oktyabrda maktabdan ro'yxatidan chiqarishga harakat qilishdi. Yana bitta misol, O'rmonov Samandarni ham Toshkentda bo'lsa-da, bular 1-choraga to'liq baho qo'yib, ota-onasiga maktabdan olib chiqib ketishini talab qilishdi va ular kollejga olib chiqib ketdi bolalarni. Bizning ta'limga bo'lgan prezidentning siyosati shuma. Ta'limga ajratayotgan pullar, siyosatlar, ta'limni rivojlantirish uchun yaxshi ta'lim berib, bolalarga yaxshi tarbiya berayotgan siyosat olib borilayotganda bu ta'limga bo'layotgan xiyonat emasmi? Bu murojaatlarim o'z isbotini topdi, lekin hech qanday mansabdor shaxs bu haqda surishtirayotgan ham yo'q, ishlayotgan ham yo'q. Sizlardan ushbu maktab direktoriga va maktab ma'naviy zovuchiga chora ko'rishingiz so'rayman. Viloyat xalq ta'limi Husniddin Mamadiyevni bu masalaga aralashuviga yo'l qo'ymasliklaringizni so'rayman. Chunki bu jinoyatga qo'l urganligini bila turib menga yolg'on xabar, yolg'on suhbat bayoniga qo'l qo'ydi deb men xat keldi. Men hech qanday ichki guruhni ham ko'rmadim, hech qanday suhbat bayoniga qo'l ham qo'ymadim. Lekin bu vaqtda mana 22-23 yil 22 avgustda Eshnazarova, Nodirova, Normatova muhabbatlar maktabda janjal qilib, Eshnazarov va Nodira Ma'muriy kodeksining 41-chi moddasi bilan sudlangan. Mana bugun ma'muriy sudlar bo'yicha Hakimov raisligida sayyor sudda Tursunova va Shoira ham o'g'limda haqorat qilganligi uchun turtib kazolning bolasi degani uchun 41-chi modda bilan sudlandi. Lekin bular Eshnazarov va Nodira, Tursunova va Shoira boshchilik qilayotgan bu maktabda bosim ostida o'qituvchilarga baho qo'ydirganligini o'z isbotini topdi. Meni murojaatimdan qoniqdim viloyat hokimidan. Lekin hozirgi bo'layotgan jarayonda bu masalaga hech qanday mansabdor shaxs shug'ullanmayapti ham, ishlamayapti ham. Sizlardan iltimos, bu 65-chi maktabni tubdan tekshirib, ishga loyiqlik masalasini o'rganishlaringiz so'rayman. Blogerda o'z xohishim bilan o'zim chaqirdim. Blogerning hech qanday aybi yo'q. Bu aytgan gaplarimga, so'zlarimga isbotlab bera olaman. Bu videolarimni ijtimoiy tarmoqqa qo'yishga roziman.